Assalomu alaykum qadrli olamsport.com sayti muxlislari, mana hozirgina poytaxtimizdagi Anhor Lokomotiv parkida Mahmud Murodov ligasining 6-chi turniri oldidan face to face marosimi hamda vazn o'lchash marosimlari o'tkazildi va o'z nihoyasiga yetdi. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, Anhor Lokomotiv parkiga kutilgandan ham ko'p tomoshabinlar tashrif buyurishdi. Bu esa turnirga bo'lgan qiziqishning yuqorida qolayotganligi bilan ifodalanadi. Ya'ni markaziy jang Edil hamda Cho'panov ishtirokidagi bahs bekor bo'lganiga qaramasdan muxlislarda bu turnirga bo'lgan qiziqish juda ham yuqori bo'lib qolmoqda. Ertaga nasib qilsa Zo'r TV pavilyonida Mahmud Murodov turniri bo'lib o'tadi va biz intiqlik bilan ushbu onlarni kutamiz. Demak, ertaga sizlar bilan yana ko'rishamiz. Hozir esa sizni tarozi marosimi hamda undan keyingi fikrlarni tinglashga taklif qilamiz. Agar kamarda Ramazon bilan to'g'ri kelib qolsa nima bo'ladi? Kelinglar bitta ko'rsin. Rahmat, savol tushunarli. Qanday javob kutib qolamiz? Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa ertaga yaxshi jang ko'rsatsak, kamar uchun Ramazon TV bilan jang qilamiz. Shu javobni bir Ramazon o'zidan ham eshitdingmi? Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Chaq kelgan bayisda, urushotgan bayisda mehmonlar. Shuncha vaqt, shuncha bo'yga trenerlarimiz Jasur aka, Mahmud aka kim qanaqa bayis bersa, men atkaz qilmaganman. Dostoyni bo'lsa, kim bo'lsa ham, menga farqi yo'q. Ertaga jang qilsin. Trenerlar nima desa, любой kim bo'lishidan qat'iy nazar, har qanday vaziyatda ham tayyorman. Musiqa qo'llamaydi. Ajoyib yaxshi bo'lsa, lazmi ichidan baliq o'tiraman qo'yilayapti yoki baliq uchiman qo'yilayapti. Axiridan qaysi raund akaunt qiladi? Danish YouTube boradigan bo'lsangiz, Muradov turnirida poyezga to'g'ri kelib qolsa Ramazon jang qilasizmi degan savol tushdi bitta akamizdan. Javobsiz qolib ketdi. Shu savolga javob bermoqchiman. Xudo xohlasa 100% agar poyezga urushishga da'vogarligim haq bo'lib turadigan joyda ham Ramazon bilan jang qilmayman xudo xohlasa. Bu meni ajoyib javob. Hozir bo'lsa xudo xohlasa bu jang bo'lmaydi hech qachon. Marhamat, endi davom etamiz. Jangga tayyorgarlik haqida gapirib bering, mana hamma kutyapti. Assalomu alaykum. Ayol yaxshi tayyorlik qilamiz. Birinchi raund, ikkinchi raund, qanday qila olaman, qanday qila olaman deyman, biroq uch raundga tayyormiz. Xudo xohlasa, tayyorlik yaxshi. Barlik jihatdan o'zimizning kamchiliklarimizni ustun ishladik. Sapernigim Ahmedin Mirza Davlatdan kuchli bayiz. Ertem kızık boğulur. O değil mi? Allah Allah sağ ol. Ben küçük avukta bayağıdım inşallah. Ertem... Allah Allah sağ ol. Cengişime 100% içemem. Acayip bir yol. Devam ederiz. Ertem Allah Allah sağ ol. Zor cengi bulak. Ben ümit tamam. Kolumata giyen. Ümgen ıslatın yakıştırır lan giyen. Benim çok iyi nasıl oldu. Normal qatga to'p yaqib keldim. Xudo xohlasa ertaga chotki bo'ladi. Yashang. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Tushyapsizlar. Xudo xohlasa tayyorlanganing yaxshi bo'ldi. Inshaalloh ertaga chiroyli bo'y ko'rsatamiz. Hamma bayislarga omad. Jasur aka murabbiy bilan birgalikda juda yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Raqibim Lansfon bilan dastoyli bayis. Barbosa ham juda kuchli, agar ko'rgan bo'lsalaringiz. Xudo xohlasa Lansfon ukamga ertaga oktyabrda odobnoma darsidan dars o'tamiz. Jangni atkaz qilganligi uchun Mashrab
kelishgandik Chapanov bilan. Buni Chapanov bu jangni qabul qilmadi. Boshda qabul qildi deb bir gaplashdik. Shunaqa gap bo'ldi. Va ertasi kuni jangdan bosh tortdi. Chunki Chapanov hozirgi vesi 90 kg. Mashrafov o'zi 70 kg sportchi. Ko'rgan bo'lsangiz, NFC'dan yaqinda g'alaba qildi. Endi Poyis uchun NFC'da sentyabr oyida jang o'tkazadi deb xolasa. Va o'zini shu Hamzat bilan sinamoqchi bo'ldi u ham. Nasib qilgan ekan, tengga bo'lib qo'yamiz deb xolas. Rahmat. Следующий турнир. Говорят, начало сентября или же конец августа. Чтобы наши казахи были заряжены, скажите, пожалуйста, это возможно, что Талгат Джумагалиев и Рамазан Тимиров грэпплинг, а после этого как раз еще один казах есть, Тимур Джапаров. Если он проведет бой и поставит Рамазан Тимиров, я думаю, справедливо будет. Как вы думаете, уважаемые зрители? Танцор есть в Казахстане, хороший такой боец. Это все зависит от обстоятельств. Ну, в первую очередь, для нашей победы по ходу UFC, который должен произойти в сентябре, 3 сентября. И, ну, вроде бы казахские бойцы всегда заряжены, брат. Так что, я думаю, будет. Рамазан Тимиров, Талгат Джумагалиев, Джасурака, будет у них бразильский джиу-джитсу? Будет. Все, спасибо большое. Спасибо. Hamaga assalomu alaykum. Savolim Laz O'zbekovga. Bugun nimaga aynan sizda Nurmat Xolmurod bilan jang qilish xohishi kuchli bo'ldi? Bu birinchi savolim. Bu yerda Ramazon Tekimirov yoki boshqa bayislar, Qozog'istondan kuchli bayislar bor edi. Ikkinchi savolim, jangga erishdingiz xohishingiz bilan. Prognoz bera olasizmi? Bu jangda prognoz qanaqa nechi sirami yoki qaysi usul bilan g'alaba qozonamiz? Hamaga qiziq bo'ldi, menimcha shu savol. Zor savol bo'ldi, marhamat javob kutib qolamiz. Xolmurod akaga jangga taklif qilgan sababi bo'ylarini ko'rib, janglar yoqdi. Men shu sababdan vizita chaqirdim, urushish maqsadida. Men hech qanaqa jangchidan bir dushmanlik tarafim yo'q. Xudo xohlasa 3 raundlik bo'yga tayyorman. Prognoz bera olasizmi muxlislarga qiziq bo'ldi. Nechinchi raund yutish yoki qaysi usul bilan? Prognoz ertaga ko'rsataman oktagonda. Prognoz bera olasizmi? Yo'q. Xo'p. Rahmat savolingizga javob bilan. Hammasini oktagon ko'rsatadi deyishyapti. Davom etamiz. Kimda savol bor? Мой вопрос Нурматов. Первый вопрос. Сколько ты занимаешься в этом спорте, сколько ты и как прошла твоя подготовка, какой подход, тренировочный лагерь был у тебя или как ты к этому шел, да? Борцовский или стойкий будешь работать? Ты очень хороший боец, правильно? Спокойный, хороший, да. Удачи тебе. Всем спасибо. Rahmat Qozog'istonning sportchimizga, Muxlis Batashpetovning sportchimizga Muradov professional ligasida janglarda ishtirok etgan. Marhamat, javob. Спасибо, Борис, за вопрос. Можно я на узбекском говорить? Так. Bu jangga tayyorgarligimiz juda ham yaxshi bo'ldi. Xudo xohlasa, o'zini kuchli tomoni bilan o'zini markazat qilishga harakat qilamiz ertaga inshaalloh. Hamzat Japarov bilan Edinburgh Singulov jangi misol uchun hozir atmen bo'ldi. Biz asosan ko'rmoqchi bo'lgan bo'yimiz Murodov ligasini birinchi kamarini Bobur Qurbonovga raqibni aniqlab, muxlisligi juda qiziq bo'ldi. Endi Bobur Qurbonovga raqibni qanaqa qilib aniqlaymiz? Yoki keyingi raqib kim bo'ladi Bobur Qurbonovga shuni bilmoqchiman. Rahmat o'g'lim. Qarsaydi bo'lsin. Bobur Qurbonov muxlislariga qarsaydi bo'lsin alohida. Qiziqarli savol bo'ldi. Juda bizani o'ylantiryapti shu savol. 77-da Pekinga o'zi Shoh Hasanov zaharlatib edi. Edindan kelgan Bobur Qurbonov bilan o'shanga deb poyiz uchun jang qiladim deb o'yladik. Hozircha Edin travmasi bor ekan, harakat qildi. Yana bitta shans berib ko'ramiz Edinga. Ey Hamzatga ham bitta shans berib ko'ramiz. Qaysi sportchi qanaqa o'zini ko'rsatsa yoki jang qilmasa, boshqa sportchini olib chiqish harakat qilamiz. Mavjud yana Shoh Hasan ikkita jang o'tkazib,
чемпионлиги даъвогар бўлиши мумкин и ҳимоя ҳам қилиши мумкин чемпионни ҳам. Бу вақт кўрсатади. Бу билиб олмайди. Масалан, ҳозир 7 ерда Ҳамза туриш керак эди, бир кун қолганда жанг атмин бўлди. Бу ҳаммаси нимаси бўлади? Аллоҳдан. Ҳеч ким страховка қилинмаган, эртаги нима бўлишини ҳам билмайди. Балки Бобур Қурбонов чемпион бўлади, балки бошқаси. Davom etamiz, yana kimdir? Kelin ukam, mana shu bir minutga. Davom etamiz. Yuzlarimizni turnir pa evrimi ichki himoyada tatalar space to face Alfarbak Asoyka. Bela para visaga kirish 61 kg. Belim proglashalay tsanalisi. Ilyos Jon Thank you.
opponent. Ja,
Мурадов регион, Тим Ангел Холмов, Фаер!
Jasur aka, avvalambor Mahmud Murodov turnirining 6-chi musobaqasi o'tkazilishi bilan siz bilan tabriklaymiz. Mana bugun kutilganidan ham ko'p muxlislar tashrif buyurishdi. Face to face marosimiga o'ylaymizki, ertaga bundan ham ko'p tomoshabinlar kelishadi. Endi savol, markaziy jang o'sha Edil bilan Hamzatning o'rtasidagi jang bekor bo'lganiga qaramasdan, mana muxlislar qiziqishi yuqori bo'lib qolmoqda. Umuman o'sha jarohat deb aytilgandi. Sabab ochiqlandimi? Rostdan ham Edil jarohat olganmida? To'g'risini aytsam, boshida ishonmagandik bu narsaga, lekin yaqin tanishlarimizdan so'rasak, Shohasan bilan bo'lgan jangda oyog'idan jarohat olgan, lekin uni nima desa bo'ladi, mutlaqo to'liq tuzalmaganligi uchun jangni bekor qilishni ahd qildi. Nima desa bo'ladi? Bu sportiy holat, albatta. Uni hech kim ishimga strogovka qilinmagan, riskga vatan qilmadi, jangga chiqib, keyingi jangni kutamiz, xudo xolisa. Biz kecha kunning birinchi yarmida Mahmud Murodov bilan suhbatlashganimizda kechgacha raqib topishga harakat qilamiz va buni rasman e'lon qilamiz degan fikrni aytib o'tdi, lekin oxir oqibat menimcha raqib topilmadi. Biz Hamzatga 3-4 ta sportchini berdik. O'zimizdan juda ko'p tajribali, reyting yuqori sportchilarni berdik, lekin Hamzat esa 90 kilo bo'lib ketganligi sababli jangga o'zi xohlab Nasr ham tushib ketgan. O'zingiz bilasiz, har bitta sportchiga bitta lager kerak, bitta o'sha tajribali murabbiy bilan tayyorlanadi va boshqacha uslubda jang qilmaslik uchun bekor qildi. Har bitta sportchiga g'alaba kerak bo'lganda ikkilanib ko'rmadi. Hamzat Chapanov yetib kelganda O'zbekistonga? Albatta, Hamzat o'zi o'tgan kuni yetib kelganda, biz uni kutib oldik va jangga tayyor edi, bu yoqdan Edil atkaz qildi va raqib berdi. U boshda rozi bo'ldi, keyin bilmayman nimagadir atkaz qildi. Az Torozga kelgan bo'lsak 90 kilo. Chunki Hamzat bilan 77 kilo, Edil bilan 77 kilo jang qilish kerak edi. Admin bo'lgani uchun vesni ko'tarib yubordi va vesni tashlamayman. Keyingi safar jang qilaman deb aytdi. Demak, bu jang yana o'zini kuchida qoladi, balki 7-chi, balki 8-chi turnirda bu juftlik o'rtasidagi jang bo'ladi. O'zi MPL 5-chida Edil ham Hamzat ham jang qilgandi. Bular 6-chi MPL da jang qilish sababi bularning yaqin orada o'zi kontrakti bor edi. Bittasini ACB bilan, bittasi boshqa liga bilan kontrakt bo'lganligi uchun MPL 6-ga 2 kiloligisi rozi bo'lishdi va keyingi jangi Bobur Qurbonovga poyis bo'lganligi uchun qattiq bel bog'lab tayinlanishdi. Lekin bu poyis uchun albatta bular da'vogar. 7-chisi 8-chisini kutib qolamiz. Rahmat, omad tilab qolamiz. O'ylaymizki, ertaga Nurmatov va O'zbek o'rtasidagi jang menimcha juda ham prinsipial ruhda o'tadi. Mana hozir ham ko'rdik. Albatta, ko'rib turganingizdek, bu haqiqatan PR ham bo'ladi, prinsipial jang ham bo'ladi. Ikki tomonlar kuchi raqib bir xil. Ertaga chiroyli jang bo'ladi degan umidaman. Chunki bu jangga o'zi 15 ta jang qilishimizdan sababi qaysidir sportchimizni travma olishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun 15 ta qildik va munosib glavniy jangchilar chiqishdi. Oxirgi savol, Mahmud Murodov yetib kela olmadi, lekin menimcha hozir yo'lda, tunda yetib kelish kerak. Albatta, hozir yaqinda gaplashganimizda Face to Face'dan oldi u Turkiyada yaqin bir 4-5 soat ichida bizga O'zbekistonimiz yetib keladi. Ertaga birga musobaqani o'tkazamiz. Rahmat, omad, ertaga ko'rishamiz. Bobur aka, mana Face to Face marosimi o'z nihoyasiga yetdi. Bu oqshom siz uchun ham muhim edi. Kuzatib borishingiz bejiz emas, chunki ehtimolli jang endi hozir bu o'tkazilmaydi, lekin o'sha Chapanov va Edil o'rtasidagi jang g'olibi bilan siz kamar uchun jang o'tkazishingiz kerak. Afsuski, bu jang bekor bo'ldi. Sizni bu hayron qoldirdimi? Albatta, endi men juda ham birinchi o'ringa sportchi sifatida juda ham qiziq edi ularning jangi qanday bo'lishi. Ham bularni yutgani bilan jang qilishimiz kerak edi. Inshaalloh, endi bu sport, Mahmud aka aytganda, biz bilan jarohat doim birga yuradi. Shuning uchun oldindan aytib bo'lmaydi nima bo'lishini. Xudo xolisa, endi keyingi harakatlarni kutamiz. Mana Bag'ronjon Mashrapov jang qilish istagini bildiribdi yoki mana boshqa sportchilarimiz bor. Xudo xolisa, vaziyatga qaraymiz. Menimcha, endi Hamza Chapanov agar o'zini tiklay olsa, keyingi bo'ladigan turnirga sentyabr boshi yoki avgust oxirida jang qilishimiz mumkin, balkim Hamzat bilan. Menimcha Hamzat bilan jang qilsa kerak hamar uchun. Markaziy jang Nurmatov va O'zbek o'rtasida o'tkaziladi. O'zbek derbisi. Bu jangdan nimalar kutyapsiz? Kimni imkoniyatini yuqoriroq baholaysiz? Albatta, endi O'zbek yosh, juda bir jismonan baquvvat ukamiz, lekin menimcha Xolmurodda sal imkoniyati ko'proq, chunki boy universalniroq deb hisoblayman. Universalroq Xolmurod, shuning uchun Xolmurodning imkoniyatim balandroq baholayman, chunki ham tajriba jihatidan, ham grappling, stoyka jihatidan, hammasi jihatdan Xolmurod ustunroq. Mirzadavlat va Zarbek o'g'li O'zbekiston Qirg'iziston to'qnashuvi. Endi albatta Zarbek o'g'li bilan o'zim jang qilganman o'tgan birinchi turnirda. Zarbek o'g'li juda ham bir jismonan baquvvat bola, Ahliddin aqlliroq jang qiladigan, grappling ikkalasini ham grappling
üstün jihati. Endi xudo xolsa ko'ramiz, men to'g'risi tasavvur ham qila olmayman ertaga qanaqa bo'lishini. Menimcha ahliddin ham o'sha oyoq zarbalariga ko'proq e'tibor qaratsa kerak. Chunki menimcha Zarbek Ulug'ni zaif tomoni shu tarafda deb o'ylayman. Va qo'l zarbalari oyoq zarbalariga. Kurashdan menimcha kurashidan ahliddin qo'rqmasa ham bo'ladi. Uni kurashi balandroq. Rahmat, ertaga suhbatga qaytamiz turnirdan so'ng. Rahmat.